Hey, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Muzallo do'stlar. Bugungi video roligimizda sizlar bilan birgalikda. Shu do'stlar, mana bunaqa joy bor ekan yangi kartada, bilet uzr. Xullas, mana qaranglar, mana bundoq kelamizda, mana bu mashinani qo'yib, bu yog'igacha, mana nari yoqgacha, mana shu yerdan tushguncha пешком birinchi bo'lib borish kerak. Kim birinchi borsa do'stlar, 500 ming o'yin pulini yutib oladi. Bugungi kim endi bilet ignor qilib yuboramiz. Kim menga anaqa kirganlarnikini o'qiyman. Man Zetitan, Dist Amir, 712 Hz, Sheyx Diyorbek. Bugungi videoda kirishdi do'stlar. 3 2 1 Газуем. Biz dronni kuzatamiz do'stlar. Xo'sh, qiziq ketyapti. Hammachi qoldi, gap yo'q. Ko'ramiz, ko'ramiz. Bu do'stlar, manimcha qaytadan qaytadan bo'lib общий ikki martami bo'ladi degan anaqadaman. Ikkita ikkitadan bo'ladi-da, короче. Xo'sh. Ya. Ming bor uzr, lekin kimnikilari man. Zetitan yutdi do'stlar. Ay, блядь. Qolganlar sizlaram o'tinglar. Qaranglar do'stlar, hozir Muzaffar aka qalay yoniga kimdir o'tiryapti. Keyin do'stlar, mashinamni yuvmanman, esimdan chiqib qolibdi, ming bor uzr. Sizlar sog'ingan o'sha 666 AAA nomerlarda. Men nima deyapman, блядь. Ko'rmanman nima deyotganingizni. Men ikki yo'q do'stlar, hech kim hali anaqa emas. Kimman bila? Nima? Bir xullas Zetitan yutdi. Qolganlar chiqinglar, chiqinglar. Hozircha блядь, Titan 1 deymiz. Quyosh ham sal botib qolyapti, mayli, chiroyli atmosfera do'stlar. Bundoq qilib mana shu yerda rasmiga ham olib olamiz, birato'la do'stlar, prevyuni udari bo'ladi. Prevyuni qilib berishga ChatGPT bor bizada do'stlar, ChatGPT. Xo'sh, Titan 2, lekin boshqalar chiqmayapti-da do'stlar, man bilan ham chiqmayapti. Man 1, man 2. Xullas do'stlar, nimani olgan, блядь. Kimdirlar kirib, kimdirlar chiqib ketyaptimi? Drift mode qo'shilibdi. Qolganlar ne qilmayapsizlar? Блядь, bolalar chichvordi-ku do'stlar. Qaranglar, mana bu yerda nechta odam? Zetitan 1 bo'ldi. Mansurov, ya'ni 712 qizi, блядь. Shu 712 qizini nimagadir hech не то aytaman. Не то aytmayman, tilimga sal kelmaydi-da. Xullas, mayli, Mansurov deymiz, xafa bo'lmaysiz videoni ko'rib turgan bo'lsangiz, Mansurov 2. Yana kim? Pikap, Mansurov pikaplari bu. Mana bu yoqdan chiqmoqchilar. Hop, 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 давай, давай, давай. Давай, mashinada, полный mashinada qo'ringlar deymiz. Полный mashinada endi. Xato yozayotganimga uzr, bu mani aybim emas, bu anaqani aybi. Qaranglar, hozir birinchisida mashina bilan do'stlar, ikkinchisi birinchi piyoda, ikkinchisi mashinada qila qolamiz. Bolalarga yetmayotgandim, uzr. Ne orqaga ketyaptilar? Oh, oh, oh. Qatnashganlar qatnashyapti-da. Kim mana shu? Zetitan yutdilar do'stlar, ikkalovida ham, baribirga ham. Mashinada ham, boshqasida ham. Sal qolsa anaqadan quruq qolardilar. Bularga unda 250 ming beramiz. Mansur uzoqroqga bordilar, ularga anaqa qilamiz 251. Mayda-chuyda bo'layotgani uchun uzr do'stlar. Do'stlar, charchaganim yana bo'lyapman, uzr, yomon ham charchaman, bilayotganim uchun ham uzr. Kimga hozir pul berdim tushunmadim. Kimga pul berdim? Mashinangizni bering. Yana nima qilib bering? 712 qiziga ham beramiz endi. Voy, bilan qo'ryapman do'stlar, charchaganim anaqa. Ha, bermanman hali. 712 qiziga pul berildi. Easy Titanga ham san pul berding deyapti. 250 ming. A, bularga ham beraman, ularga ham beraman do'stlar. Adashmayotgan bo'lsam, agar videoni ko'raman, adashayotgan bo'lsam, keyin safar birato'la qilib anaqaga. Kim edilar? Zetitanga 500 ming berib yuboraman. Ikkinchi akkauntdan qilib beraman. Kerak bo'lsa, do'stlar, video tugadi. Hammaga rahmat, hammaga xayr, sizlar bilan Muzalif bo'ldi. Video sal qisqa bo'lib qoldi o'ylaganimdan, hamma mayli. Ничего, do'stlar.